Barchaga salom, do'stlar. Sizlar bilan Sxema UZ kanali, biz yuridik kontoramiz. Megapari promo kodimiz 67. Registratsiya qilish joyida 67 promo kodini kiritib, birinchi depozitga 100% bonuslarni qabul qilsangiz bo'ladi. Bugun qarovchi set banasi boshladi bo'lmasa. Do'stlar, faqat shu ovozni eshitinglar, men ko'p gapirmay, faqat takayf o'zini ovozini eshitib, qiziq qilib tomosha qilinglar. Men ham chalg'amasdan o'ynayman. Ух, блядь! Минус. Yuziks bilan lekin yomon alam qildi. Oh. Oy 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 oy. Vuitelot. 50x bilan summa kam bo'ldi-da. Bir gapirayman, video odam gapirmasligi iloji yo'q. Давайте тянули. Хампль мы сгасят волды. Vay bile kattım meyku bak kattı o bak. Oh oh bile yani yaşlı kafetlere mühne gendi lakin pizis bular diyor hazırım lakin ne lan pizis bu oldu. 3 bile 900 milyon bitti en azı da. Çotki 5 milyon 800 yüzü. Laos kürdülerin telefon kulüp çakırıp polistir yarım saat anlat gitti yo. Qanchadan ko'targanimiz ham darhol esimda yo'q. Telefon qilishgan joyini montajda uzib tashlaymiz. Voy bilaylik. Voy! Pizdes. Yo-mayo, pizdes просто. Bilaylik kutmaganman.
Oi, jala. Yana, yana, yana. Ah, bilet. Olmalar bilan tarozda o'ynamaysan maqsad bo'lsa. Daha yana bir soat olamiz. Nima, dozi shot iz deb plus chiqar o'yin dedim, tushunmay qoldim. Dol bu yo bilan asabni buzadi. O'n million qilaylik, keyin chiqaraman. Bonus pul da yetti şekilli. Bonus pul da yetti şekilli, bonus pul. Oy gala. Katta bilan mevalar o'ynamaganlar mani. Yana. Ay. Yana. Yana davay. Vay jala X kere. Vay büyüğünün kötüye uğray suka. Vay bile o sen de jiga taşımadı. Yaxşı olsa bitti. 10x taşa versem bilin. Razı idik bari. Yine mi razı idik? Köt. Hibat. Taşı yana bomba kere. Oxirida qo'shib qoldi. Voy bila, X kere bomba. Oy, oy yana 5 ta qo'shdi. Bilin, nechta aylantirish oldi yozib shu yozi. Bomba yana. Bomba. Yana bomba bitta qo'sh. Vay, zo'r hozir ham. O'yna, qatib qolma. Berib turar yutiq.
ko'tarib qo'ydi. Tarab qo'ydi deyapman.